Hi guys, this is Medina again. Today we are going to learn the unit 2 questions. What's this in English? Hop, bugün sizlerle o gün duyanırsanız ikinci unit yani savolda mana bu nima deb aytishni ingliz tilida o'rganib chiqamiz. Okay, let's go. Goals. Bugün o'rganib turgan narsamiz grammar, grammatikadan nima o'rganamiz? This, that, that, those. Saying numbers 11 to 100. 11'dan 100'ye o'rganamiz. Jobs. Kasblarni qanday aytilishini o'rganamiz. And telling the time. Vaqtni, soatni qanday aytishni o'rganamiz. Okay. The first one we should know is this is. This is degani, ya'ni o'zbek tilida mana bu degan tarjimani beradi va buni yaqindagi bitta narsaga nisbatan ishlatamiz. Ya'ni qo'limiz yetadigan joyda mana bu deb aytayotganimizda this is so'zini ishlatamiz. Okay, for example, this is a phone. Mana bu telefon. Misol uchun. This bilan har doim is tubisi keladi. Okay, next one. This are mana bular degan tarjimani beradi va yaqindagi ko'p narsalarga nisbatan ishlatamiz. Va har doim are bilan keladi. This are cats. Mana bu mushuklar demoqchi bo'lganimda ishlataman. Okay, that is. That is anava degan tarjimani beradi va uzoqdagi yagona bitta narsaga nisbatan ishlataman. Ya'ni uzoqdagi. Okay. Those are anavalar, ya'ni uzoqdagi ko'p narsaga nisbatan ishlataman. For example, those are monkeys. Anavi maymunlar misol uchun. Okay. Demak, bu pozitiv shaklida, ya'ni darak shaklida. Agar biz uni so'roq shakliga o'girmoqchi bo'lsak, to be'lar oldinga chiqadi. Is va are. Is this a phone? Mana bu telefonmi? Yoki are that your cats? Bu seni mushuklaringmi? Savol berayotganimizda to be'lar oldinga chiqadi va undan keyin this, that xohlaganimizni qo'yamiz, ya'ni. Those endi key o'rganadigan narsamiz negative formi, ya'ni those aren't yoki are not. Not bilan beramiz. Bu demek short form. This is a long form. Qisqa va uzun shakllari bor. Negative formini. Biz short formda aren't, long formda are not deb bersak bo'ladi. Ikkalasi ham to'g'ri, xato ham emas. Those aren't books. Analar kitoblar emas degan tarjimani beradi. Xo'p, that isn't your present. Anavi sening sovg'ang emas. Demak, isn't, aren't bilan biz negatif yani inkor shaklini yasab ketar ekanmiz. Okay. Demak bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Yana ham tushunarli bo'lish uchun siz o'zingiz gaplar tuzishingiz kerak. Demak bu struktura formulalarni demak esidan chiqaring. Okay. The next one is numbers. Telling the numbers. Demak raqamlarni birinchi darsda o'rganib chiqdik 1 dan 10 gacha. Ikkinchi darsimizda 10'dan 100'ye kadar qanday telaffuz qilinadi, qanday yoziladi, shularni o'rganib chiqamiz. Okay, let's go. The first one is 10. 10. 20. 20. 20. 30. 30. 30. 40. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Demek e'tibor bering, oxiri demek i bilan tugayapti. I 70, 60, 50. Agar 15, 16 bo'ladigan bo'lsa 15 oxiridagi in bilan ajralib turadi. For example, 14 demoqchiman. Demak 14 mana bu yerda 2 e, ya'ni ingliz tilida i bor. Demak bularni biz i oxiridagi n ham talaffuzini yaxshiroq chiqarishimiz kerak. 14 40 esa 40 i n. Tushunarlimi? Okay. Bundan keyin o'tiladigan narsamiz bilishimiz kerak bo'lgan narsalar jobs, ya'ni kasblarni qanday aytsak bo'ladi. Okay, let's look. Doctor, doctor, shifokor. Keyinchisi, nurse, hamshira. Police, politsiya. Student,
Talaba, o'quvchi. Waiter, ofitsiant. Taxi driver, haydovchi. Engineer, muhandis. Tushunarlimi? Demak, talaffuzlariga e'tibor berib o'tamiz. Endi siz bilan o'rgangan narsamiz muhim narsa juda ham telling the time. Vaqtlarni qanday yetkazamiz, qanday ayta olamiz? There are two types of the telling the time. İkide yolu var. The first one is informal, the second one is formal. Yani resmi, no resmi usulları var. Vaqtni aytishni. Hozir ikkalasini ham ko'rib chiqamiz. Okay, the first one is informal. Yani no datti ko'chalarda, misol uchun soat so'raganda bemalol aytsiz bo'ladi, yani. Qanaqa keladi? Number plus number. Raqamlarni o'zini aytish orqali yasayman, ya'ni o'zbek tilida soat necha bo'ldi deganda 20:30. Xuddi ingliz tilida ham shu raqamlarni o'zini aytish orqali informal usuldagi soat aytish yasaladi. 2:30, 10:20. Ya'ni 10:20 demoqchi bo'lsam 10:20. 5:40 demoqchiman 5:40. Tushunarlimi? Raqamni o'zini aytish orqali yasayman. Formal way qanday aytamiz? Ya'ni rasmiy usulda qanday aytamiz? Ya'ni o'zini vocabulary bor, shularni bilib o'tishimiz kerak. Birinchisi past, o'tdi. 2 takam, ya'ni 10 takam, 5 takam. Half, yarim, ya'ni 10 yarim, 5 yarim. A quarter, chorak, ya'ni 15 takam, 15 takam. Okay. Demak, endi bularni ko'rib chiqamiz. Ingliz tilida bilib olishimiz kerak, birinchi har doim daqiqa, keyin soat aytiladi. O'zbek tilida birinchi soat, keyin daqiqa aytiladi. Shuning uchun e'tibor bering. Okay. Xuddi shu, demak, informal usulda aytganlarimizni hozir biz formalga aylantirib chiqamiz. Okay. 2:30 deb aytdik, 2:30. Okay. Endi buni qanday aytamiz? Formal way bilan. Half past 2. Demak, yarım o'tdi 2'den. Ya'ni 30 desam bo'ladi, 30 past 2 desam bo'ladi. Birinchi demak, daqiqasini aytib oldim, keyin soatni aytib oldim. Okay, next one is 10:20. Uni 20 qanaqa aytaman? Demak, 20 o'tdi 10 dan deyishim kerak. 20 past, ya'ni o'tdi 10 dan 10. Tushunarlimi? 5:40, demak 5:40 demoqchiman. Yoki aytsam bo'ladi, 20 daqiqa qoldi 6 bo'lishiga. Shu narsani o'rganamiz hozir, ya'ni takam, tuni qanday ishlatishni o'rgataman. Demak, 20 qoldi 6 bo'lishiga demoqchiman. 20 to 6. 20 takam 6. Tushunarlimi? Okay. Keyingisi quarter'ni ishlatmoqchiman, ya'ni chorak ishlatmoqchiman. 6:15 desam bo'ladi yoki a quarter past 6, ya'ni chorak o'tdi 6 dan deyishim mumkin. Okay guys, that's all for you. In order to find more information, you can watch other videos. Thank you.